Graf Metandamiz. Ko'rib turganlaringizdek, navbatlar haqida bir qator gaplashib o'tamiz. Videolarimizga layklarni bosib, izimdan kommentariy yozib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Sizlar uchun har doimgidek Quvondiq Ismoilov, jigarlar. Metan bugun 26 yanvar kuni nechga oladi ekan? To'rttacha kutib ko'ramiz, to'rtta ishlaydi, ishlamaydi bilinmaydi. Qaysi metan ishlasa sizlarga ma'lumot beramiz. Hozirgi videomizda odamlar o'chirib o'tiribdi, Graf Metanda shuni chiqarib beryapmiz sizlarga. Laykni bosib, izimdan obuna bo'lish knopkalarini bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Hamma navbatda o'tiribdi lekin hozir. To'rtta video qilamiz, qaysi metan ochilishini hozir qo'yib turibmiz. Odamlar yana o'chirib turibdi. Hali aniq emas, bu metan ochiladimi, boshqa ochiladimi? Ish qilib hamma shundan o'chirib o'tiribdi. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun rahmat deb qolaman. Layklarni bosinglar. To'rtta qaysi metan ochilishini albatta sizlarga tushuntirib o'taman yaqinlar. Gudirsin metan ochiladi degan gap bor. Ya bu ya u ochiladi. Ish qilib ko'ramiz, to'rttacha kutib ko'ramiz. Metallayni hamma o'chirib o'tiribdi, ishlab turibdi, ishlamay turibdi. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar tushuntirib o'tamiz hozir. Xudo xohlasa. To'rtta deb turibdilar, ang? Aniq emas lekin. Hozir bir qator so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, assalomu alaykum hammasini sizlarga tushuntirib o'tamiz hozir. Men kirib ma'muriyatimdan so'rab beraman hozir. Laykni bosib qo'yishni, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Yaqinlar sizlar uchun yangiliklarimizni to'xtatishdan kunda chiqaraveramiz. Graf Metandamiz. Hozir soatimiz taxminan 2 bo'ldi. Mashinalar ko'p. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aniq emas. Assalomu alaykum. Yine hozir birisi yo'q deb o'tib ketdi. Hozir ko'ramiz endi. Shundan ochilsa, ochilmasa odamlar bilsa, bilmasa hammasi o'chiribda kutib o'tiribdilar.